Muhtar Ashrafiy ko'chasi 4-uyda hovli batamom yonib kul bo'lgan. Oqibatda oilaning 3 nafar voyaga yetmagan farzandi yong'in chog'ida halok bo'lishgan. Er-xotin 70% kuyish oqibatida tuman shifoxonasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Faqat yana xonadon egasining singlisi tirik qolgan, u ham bo'lsa boshqa xonada yotganligi uchun. Alanga uy ichidan chiqqan, qanday chiqqan, nimadan chiqqan o'rganilyapti. Demak, galdagi vazifa yong'in sabablarini aniqlab chora ko'rish. Tushunarli. Fozilov, Sarvinoz bilan sizga shu ish topshiriladi. Xo'p bo'ladi, o'rta boshliq. Bajaramiz. Abdulla, sen har galgiday ularga yordamlashsan. Xo'p bo'ladi. Fozilov, kasalxonaga bemorlarning yoniga hech kimni yaqinlashtirmaysan. Tushunarli. Ularga hayajonlanish mumkin emas. Imkon qadar ehtiyot choralarini ko'ringlar. Xuddi shunday, o'rta boshliq. O't o'chirish brigadasining taxminiga ko'ra, bu qisqa to'qnashuv bo'lmasligi mumkin. Qolaversa, oilada keyingi paytlarda tez-tez turli janjallar bo'lib turgan. Demak, bu ataylab qilingan bo'lishi, ya'ni jinoyat alomatlari bo'lishi ham mumkin. Xullas, buyog'iga qanday ish tutish kerakligini o'zingiz yaxshi bilasiz. Hammangiz tajribali xodimsizlar. Agar vazifa tushunarli bo'lsa, boshsizlar. Ruxsat eting. Tushunarsiz. Meni mashinamda borsak menimcha zo'r bo'ladi. Abdulla, mashinangiz qayerda edi? Mashinam pastda edi. Siznikida boramiz. Ha, esim qursin. Yaxshi, to'g'ri aytdingiz. Men guvohnomamni uyda esdan chiqarib qoldiruvdim. Seni mashinangda ketish yaxshi nazarimda. Meni mashinamda ketamiz. Guvohnomangiz uyda qolib ketgan bo'lsa, mashinangiz qanaqa qilib idoraning oldigacha kelib qoldi ekini? Yana qo'ng uchirdim. Bor mashinani tayyorla, hozir tushaman. Xo'p. Qachon qarama ortada meni. Hozir bemorning ahvoli juda og'ir. Qo'limizdan kelgani faqat duo. Endi hammasi Allohdan. Yoniga kirsam bo'ladimi? Yo'q. Hozir tashqaridan kirayotgan har xil viruslar bemorning ahvolini juda og'irlashtiradi. Abjobbor ukam. Xo'p. Nahotki bolalarimizni 75% kuyib kul bo'lguncha hech kim ko'rmagan, bilmagan bo'lsa. Birdaniga alanga ko'tarilsa, qisqa fursatda mana shunday darajali kuyish bo'ladi. Qisqa tutashuvdan chiqqan yong'in alanga olguncha har holda ko'chaga qochib chiqishning ilojisi bor edi-ku. Bu qisqa tutashuv emas, buni alanga deyish mumkin. Bekor bularni yolg'iz qoldirib ketibmiz-da. Abjobbor ukam, hech qachon o'zimni kechirmayman. Mayli. Sharmat aka, mana suvni ichib oling. İçeyim, içeyim. Bir pas yo'lga chiqamiz. Rahmat. Yuring, Sherman aka, yaxshisi tashqariga chiqa qolamiz. Keling dedi. Aha. Yuring, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Mumkinmi, doktor? Va alaykum assalom. Marhamat, keling. Rahmat. O'tiring. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Men jinoyat qidiruv bo'limidan mayor O'tkir Fozilov bo'laman. Siz mana bu er-xotinlar masalasida keldingizmi? Xuddi shunday. Xo'sh, bemorlarimizni ahvoli qanday? Bemorni ahvoli juda og'ir. O'ta og'ir. Tushunarli. Aytingchi,
yaşayıp geçişe umid kılsak bo'ladi mı yok ki? Yok. Umid yok. 75% kuygan. Bu kuyuşta bemorlar bir kun ham yaşolmaydi. Biz qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Qolaversa hozir havo nihoyatda issiq. Bu ham bemorni holatiga ta'sir qiladi. Tushunarli. Doktor, ularni kirib ko'rsam bo'ladimi? Yo'q, afsuski mumkin emas. Hozir yo'lda 3 nafar erkakni uchratdingizmi? Ha, mana bu yo'lakdagi odamlarni aytayapsizmi? Ha, ko'rdim. O'shalardan bittasi bemorning otasi bo'ladi. Ha, shunaqa deng. Tushunarli. Doktor, bemorlarni kuyish belgilari borasida nima deya olasiz? Bu qisqa tutashuvdan chiqqan yong'in oqibatlari emas. Demak, siz qisqa tutashuvdan chiqmagan deyapsiz bu yong'inni, shundaymi? Har holda qisqa tutashuvdan alanga kuchaguncha qochib ulgursa bo'lardi. Bu yerda esa alanga bittada kuchli yongan. Shunaqa deng. Demak, sizningcha bu yong'in tasodif emas, to'g'rimi? Endi bir nima deyishim qiyin. Lekin meni ish faoliyatimda qisqa tutashuvdan bir oila bunchalik kuyishini hech ko'rmaganman. Yaxshi, unday bo'lsa doktor, sizga yana bir iltimosimiz bo'ladi. Bemorlarni oldiga hech kim kirdirmasin. Tushunarli? Biz jonlantirish bo'limi eshigi oldiga 2 nafar xodimimizni qo'yamiz. Yaxshi. Bir qog'oz berib tura olasizmi? Albatta. Marhamat. Mana shu raqam meni raqamim. Agar bemorlar o'ziga kelsa, darhol menga xabar qilasiz. Yaxshi. Men kutib o'tiraman. Kelishdik. Mayli, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Yaxshi ishlang. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shermat Rasulov, siz bo'lasizmi aka? Ha, men. Men shahar ichki ishlar bo'limidan mayor Fozilov bo'laman. Sizga bir ikkita savollarim bor edi. Ukam, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Men 3 nafar nabiramdan ayrilib o'tiribman. Yana ikkitasi og'ir ahvolda yotibdi mana bu yerda. Tushunaman. Janozasini o'tkazishimiz kerak. Mayli. Uzr. Unda uyizga borganda gaplashamiz. Sog' bo'linglar. Yaxshi boring. Ularni ham ishida Shermat aka. Yong'in haqida nima deb ayta olasiz? Yong'in sabablarini o'rganyapmiz. Bizga birgina yordamingiz kerak. Xo'sh, qanaqa yordam? Xodimlaringiz hozircha uy ichidagi narsalarga tegmay turishsa. Qancha vaqt ketadi bunga? Yong'in hosil qilishi mumkin bo'lgan narsalarni qidirib topishimiz kerak. Tushunarli. Biz sizga buni ta'minlab beramiz. Lekin ikkita odamni kuyganligi hamda 3 nafar bolani nobud bo'lganligiga qaraganda, yong'in gaz sizib chiqishidan yoki avariya holatidan ham bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Tuman gaz idorasiga murojaat bilan chiqdik. Ayni dam ish olib borilyapti. Tushunarli. Tuman elektr tarmog'idan hamda gaz idorasidan ma'lumotlarni tezlashtirish kerak. Agar yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aytsangiz, ko'maklashamiz. Rahmat. Abduvali. Labay. Qarab o'ring. Xo'p, hozir. Menga qarang. Guvohlarni hamda qo'shnilarni ro'yxatini shakllantirib, keyin yong'inni birinchi bo'lib kim ko'ribdi, kim xabar berdi, soat nechilar ekan anig'i? Bu qiz mana shu uyda yashar ekan. Bizga xabar bergan ham shu qiz bo'ladi. Yong'in soat taxminan 2-3 lar orasida bo'lib o'tgan. Tushunarli, rahmat. Ishlayvering. Xo'p. Assalomu alaykum. Men mayor Ahmedova bo'laman. Shu uyda yashaydigan qiz sizmisiz? Qo'rqma, bolam, qo'rqma. Men. Yong'in boshlanganini qayerdan bildingiz? Kenayim qattiq baqirdi.
Keyin men ko'chaga chiqdim. Nega? U yonayotganini xaranglab yetmagandim. Zilziladan juda ham qo'rqaman-da. Har doim zilzila bo'lsa, jon talvasasida ko'chaga otilaman. Bugun ham shunaqa deb o'yladim. Siz qayerda yotgandingiz? Hovli juda ham issiq bo'lgani uchun dahlizda yotgandim. Qaysi tomonda ko'rsating-chi? Ana, ana u yerda. Tushunarli. Siz uyg'onganingizda uy qanchalik yonib bo'lgandi? Bilmayman. Deyarli yonib bo'lgan edi. Kelinoyingiz nima deb baqirdilar? O't o'chiruvchilarni chaqiring. Bolalarim uyda qoldi deb baqirdilar. Keyin ko'chaga qo'shnilarni chaqirishga yugurdim. Telefonim ichkarida qoldi. Soat necha edi o'shanda? Taxminan 3lar edi. Siz soat nechida uxlashga yotasiz? 11da. Boshqalarchi? Hamma har xil uxlaydi. Kenayim eng kech uxlaydilar. Tushunarli. Rahmat hozircha shu. Sinchiklab qaradinglarmi? Ha. İltimos, yana bir marta diqqat bilan tekshirib chiqinglar. Xo'p, siz yong'in nimadan chiqqan bo'lishi mumkinligini bilmaysizmi? Bilmayman. Shuncha vaqtdan beri shu yerda yashadik. Biror marta bunday holat bo'lmagandi. Hozir qayerda yashayapsiz? Bir oy bo'ldi, yangi hovliga ko'chib chiqib ketdik. 30 yil yashadik bu xonadonda. Juda mustahkam qurilgan edi. Biror marta nima deyishni ham bilmayman. Hozir yashayotgan joyinglar qayerda joylashgan? Sal pastroqda. O'g'lingiz hamda keliningiz bilan munosabatlaringiz qanday edi? Akam yaxshi. Hammasiga senlar aybdorsanlar. Hey, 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 hey. Nima qilyapsiz? Bosh bosing. Nima qilganingiz? Ketdi urib, mana axiri butun oilasi bilan ketdi. Qo'yning joyiga tergov ketyapti. Aks holda hozir sizga chora ko'raman. Hammasiga mana shular aybdor. Bu nima deganingiz, opa? O'z o'zidan yonib ketgani yo'q edi. Ya, isbotingiz bo'lmasa gapirmang. Shuncha yil o'zlari yashaganda yonmagan, ko'chib ketgandan keyin yonadimi? Menga qarang, siz militsiyadanmisiz? Nimani kutyapsiz? Qamamaysizmi mana bularni? Mana shular o't qo'ygan uyga. Tinchlaning. Hammasi shularning. Bo'lmasa bu uy shunchalik mustahkamki, o'zidan o'zi yonib ketishi mumkin emas. Tushunyapsizmi shuni? Bebehrlar. Uch bolani. Uch norasidan o'g'li tutsinlar senlarni. Uy joyini deb quturdilaring. Mana endi qo'ysangiz chopa. Qo'ymanglar. Hali kim aybdorligi aniqlanmagan. Tushunarlimi? Menga qarang, siz nimani bilasiz? Singlim ketar chog'ida senga ham boqqan balo bordir deb aytgan mana shu shumkampir. Mana bu yonidagi mega jinni deb-ku, bu uyda tinchlik yo'q edi. Qizingni o'zingizga boshlang. Opa. O'zingizdan top. Tinchlaning. Yuring men bilan. Qizim. Qirchoqliklar ham bormidi? Siz kimsiz? O'zingizni tanishtiring. O'xib ketmadinglarmi? Muqaddas Elbekova bo'laman. Hozir suv olib Zebon opasiman. Oy bolam. Bo'ldi. Oy endi qanday qilaman? O'z bosing oy. Bo'ldi, bo'ldi. Singlisi qaynona qaynotasi bilan munosabatlari qanday bo'lgan? Yaxshi emasdi. Avval tinchgina yashab yurishgandi. Keyin birdaniga uydan chiq. O'zingga alohida uy qur degan talablar boshlandi. Nima sababdan bu uyga o't qo'yilgan deb o'ylayapsiz? Senga ham boqqan balo bordir deb uydan chiqib ketishgan edi o'shanda. Shu uy nasib qilmasin deb uchini olishi mumkin-ku, to'g'rimi? Nahotki birgina uyni deb.
Oya? O'zini bolasini farzandlari bilan yo'qib yuborish mumkin deb o'ylaysizmi? Bularda har narsa kutsa bo'ladi. Kechirasiz u. Qizinglardan ham o'tgan gap bordir. Alohida uy joy qil desa, buni nimasi yomon? Qayerdan qiladi? Qizim dekret ta'tilda bo'lsa, eri bor yo'q o'qituvchi bo'lsa. Har holda yong'in sabablari hali to'liq o'rganilmagan. Ayblari isbotlanmagan. Bu baxtsiz hodisa bo'lishi mumkin. Ishonmayman. Nima qilsa ham mana shu uchalasi qildi. Tushundingizmi? Siz birinchidan tinchlaning. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingiz qo'lga oling, bo'ldi. Mana bu yerga hozir menga aytganlaringizni hammasini to'liqlicha yozib bering. Bo'ldi, oyi. Bo'ldi, siqilavermay xatim. Singlim qizimni bizga ko'rsatarmikan? Bolaginamni joni azobda. Nevaralarimizdan ayrildik. Hech bo'lmasa qizim tirik qolarmikan? Bilmadim. Afsuski, buni iloji yo'q. U yerga hatto bizni ham kirgizishmayapti. Voy shurli qizim. Siz to'ldirib bering, keyin vrach bilan borib gaplashishingiz mumkin. Bo'ldi, yuring, chetroq o'taylik. O'zingizni qo'lga oling. Agar maziz qochib qolsa, bir o'zim nima qilaman axir? Aka, biz aylanib chiqdik. Ayni shu hududda kecha kechqurun va tunda gaz bosimi bilan bog'liq holat kuzatilmagan. Gaz quvurlaridachi? Gaz tarmog'ida. Gaz sizib chiqishi mumkin bo'lgan eshiklar, avariyalar yo'qmi? O'zim shaxsan aylanib chiqdim. Zichliklar mustahkam. Xo'sh, elektr tarmog'idachi? Qisqa tutashuvlar yo'qmi? Hammasi yaxshi, nosozliklar topilmadi. Hammasi joyida. Sinchga o'lik bilan qaradinglarmi? Ha, shaxsan o'zim bittalab qarab chiqdim. Unda qo'shnilar bilan gaplashinglarchi, nima der ekan? Mayli. Qiziq. Ahmoqlik. O'g'lingiz hamda keliningiz bilan munosabatlaringlar rostdan ham yaxshimidi? Yaxshi. Siz qudam va kelinimni opasini gaplariga e'tibor bermang. O'zi hammasiga shular sababchi. Ya'ni kelinimni shular bizga qarshi qayrashardi. Ha, agar o'g'lingiz va keliningiz bilan munosabatlaringiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, u holda nima sababdan alohida chiqib ketgansizlar? Hali qurilish ketyapti. Ko'chib ketsak, qurilish tezlashadi degan maqsadda chiqib ketgandik. O'g'lingiz bilan munosabatlaringiz juda ham tarang bo'lganini eshitdik. Bu uy-joy masalasida bo'lganmi? Ha. O'g'limni 3 ta farzandi borligi uchun ey Xudoyim. Endi bular ham yo'q. Dadasi alohida uy-joy qilib chiqib ket dedilar. Axir bizni yana uylantiradigan o'g'limiz bor. Shunga xo'jayinim alohida uy-joy qil deb talab qo'ygandilar. Kelisholmadik. Alal oqibat. O'g'lim bizni uydan haydab chiqardi. Demak, o'g'lingiz bu uyda qolib sizlar chiqib ketgansizlar. Shundaymi? Nega? O'qituvchining oyligiga uy qurolmayman dedi. Shunda biz o'zimizga uy qurib qo'ya qoldik. O'g'limni fe'li og'ir edi. Demak, o'g'lilar kuch bilan tortib olgan ekanda sizdan bu uyni. Siz rostdan ham bu yong'inni baxtsiz hodisa deb o'ylaysizmi? Bo'lmasa nima? Birov o't qo'yarmidi?
Buni aniqlashtiramiz. Rano, siz akangiz bilan nega chiqishmasdingiz? İşim yuzasidan. Hech kim so'rab kelmasin seni derdilar. Qayerda ishlaysiz? Oqtosh pansionatida kassirman. Bank hujjatlarini hammasi meni qo'limdan o'tadi. Shot fakturani ishdan chiqib uyga olib kelaman. Ishxonadagilar bo'lsa har doim uydan olib ketishardi. Bu akam bilan kenayimga yoqmasdi. Odatda janjalni kenayim chiqarardi. Akamni har doim menga, ota-onamga qarshi qo'yardi. Biror kun baribir seni o'ldiraman dedi. Hammasiga birgina shu sizni so'rab keluvchilar sababmi? Ota-onam har doim meni yonimda olardilar. Bu kenayimga yoqmasdi. Lekin shunga qaramay siz shu hovlida qolgansiz, shundaymi? Chunki yangi hovlimizni atigi ikkita xonasi bor. Oyim shu yerda qola qol degandilar. Siz kechasi yotganingizda hech qanday his sezmadingizmi? Yo'q. Ketayotganda o'g'lingizni qarg'aganingiz rostmi? Alam ustida aytgandim. Lekin qarg'amagan edim. Bolam-ku. Nega qudangiz bu uyga o't qo'yilgan deyapti? Yo'g'i. Kim o't qo'yadi? Bular gapiraveradi-da. Eshitaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'tkir Fozilov, erkak bemor vafot etdi. Ha, shunaqa deng. O'limidan oldin hech narsa demadimi? Yo'q, hech narsa degani yo'q. Tushunarli. Jasadni nima qilaylik? O'likxonaga jo'natib beraylikmi? Men hozir o'zim yetib boraman. Yaxshi. Alo. Sarunoz, yaxshi misiz? Rahmat, yaxshi. Tinchlikmi o'tkir? Bemor Karim Rasulov vafot etdi. Zebo Rasulovich. Hozir chetirik. Yaxshi. Rahmat sizga. Sarunoz. Eshitaman. Yaxshi misiz? Charchab qolmadingizmi? Yordam kerak emasmi? Yo'q, yaxshiman, rahmat. Borib qolaman. Yaxshi. Tinchlikmi? Erkak bemor vafot etibdi. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emasdi. Alanga bittada lov o'tib yongan. Kuchli yongan. Tushunarli. Mayli, men hozir. Rana, qara qoy. Bora qol. Sabr tilayman. Hamdardman. Akiz vafot etibdi.
Ha kızım. Ha dinçliyim ha. Ha. Nima bo'ldi? Hammasi yaxshi. Rostami? Bizda hech qachon gaz ta'minoti bo'yicha muammo bo'lmagan. Demak, gazdan shikoyatingiz yo'q. Qishin yozin bir maromda ishlagan. Gaz o'tkazgichlarini tekshirib ko'rsam bo'ladimi? Marhamat, bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Tushunarli. Hozir hammasini ko'zdan kechiramiz. Xo'sh, hisoblagich raqamini aytvoring iltimos. Xo'p bo'ladi. 315 315 66 06 66 06. Obo, kechirasiz, uyingiz raqamini aytishingiz. 36. İsmiz Mavluda Hojiyeva. Yaxshi. Rahmat. Hozircha gaz ta'minotidan qarzingiz yo'q. Rahmat. Xo'p, kiring uyga. Mayli, sog' bo'ling. Demak, gaz plitalarini ishlashida ham muammo yo'q, ha? Yo'q, hammasi yaxshi. Tushunarli. Omon Saidovich, men bu yong'inni shunchaki baxtsiz hodisa ekanligiga ishonmayman. Menimcha uy yoqib yuborilgan. Sarunoz, bilasan-ku, bizning ishda menimcha seningchaga yo'l qo'yilmaydi. Olovni tez yonib o'chgani ko'rinib turibdi. Qo'shnilarning uyiga ta'sir qilmaganligiga qaraganda, bu shunchaki baxtsiz hodisa emas, bu yerda jinoyat alomatlari bor. Qo'shnilarni so'roq qilganimda, Rasulovni oila a'zolari keyingi paytda uy masalasi bilan bog'liq ko'plab janjal qilganligini aniqladim. Hatto bir marta qo'shnilar tomonidan militsiyaga murojaat ham kelib tushgan. Kimni ustidan shikoyat tushgan? Marhum Karim Rasulovni ustidan. Kim murojaat qilgan? Qo'shnisi Abdujabbor Primov. Xo'p, seningcha hovliga kim o't qo'ygan? Buning uchun oilaning har bir a'zosida yetarlicha sabab bo'lgan. Birinchidan, Shermat va Norbibi xola o'g'li tomonidan uydan haydab chiqarilgan. Ulardan biri alam ustida bu ishni qilgan bo'lishi ham mumkin. Qolaversa, Zebo Rasulovaning qarindoshlarining so'ziga qaraganda, Norbibi xola uydan chiqib ketayotganida o'g'lini "Senga ham boqqan balo bordir" deb qarg'igan. Qo'shnilari ham bu gapni tasdiqlashdi. Qolaversa, Norbibi Rasulovaning o'zi ham bu gapni inkor qilayotgani yo'q. İkincidan, Karim va Zebo Ranoni juda ham yomon ko'rishgan. Zebo Ranoga bir kunmas bir kun seni albatta o'ldiraman deb ko'p marotaba tahdid ham qilgan. Balki Ranoni aybdor qilib qo'yish maqsadida Zebo Rasulovani o'zi uyiga o't qo'ygandir. Biz hozir bir akaga butun oilani qamoq qolishimiz kerakmi? Yo'q. Men jinoyatni Rano Rasulova sodir etgan deb hisoblayapman. Shuning uchun ehtiyot chorasi tariqasida aynan uni hibsga olishimiz kerak, menimcha. Rano bu Karim Rasulovning singlisimi? Ha.
Seninki o öz yaşaydıgan uyunu yakıp yuvargen mi? Akır öz yaşı uyuda bugün ki o. Men onu geplerge işonmayım ben. O özeden ayıpını arıtış için hem şunday kılgen buluşu mümkün. Alengeni kim birinci kurgenliğe normalum. Kerim Rasulov vafat etti. Zebo Rasulovayam ota ağır ahvolda. Qanaqasiga faqatgina Ranoga hech narsa qilmagan. Bu juda ham shubhali emasmi? Shuning uchun ham men aynan Rano Rasulovani qamoqqa olish kerak deb hisoblayman. Isbotlash kerak unaqada. Prokuraturaning fikrini bilaylik-chi. Ular qanday fikrda ekan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Salomatmisiz? Ha, shukr, shukr. Ha, sog' bo'ling. O'zingiz tuzumisiz? Bormisiz? Rahmat. Omon Sayedovich, yo'qlamaysiz-a? Ha, yaxshiyam shu ishlar bor ekan. Sizlar bilan bog'lanib turamiz. Bo'lmasa sizlarga yaqinlashmam bo'lmaydi. Ha, endi xizmatchilik tomon Sayedovich. Xo'sh, bizdan nima xizmat? Aka, Muxtor Ashrafiy ko'chasidagi Xo'sh. Yong'in bo'yicha sizni ham tergovchilaringiz ishlayotgan edi. Doğru. Gumonlanuvchilar var mı? Ha, Shermat ve Norbibi Rasulova. Shermat ve Norbibi Rasulova. Ha, tushunarli. Dafn marosimini ertaga belgilashibdi. Janoza ertaga ekanmi? Ha, ertaga peshinga chiqarishgan Omon Sayidovich. Rahmat. Rahmat aka, salomat bo'ling. Xo'p, siz ham salomat. Xo'p, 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 xo'p. Barcha dalillar va ko'rsatmalar Shermat ve Norbibi Rasulovaga qarshi deyshyapti. Hamayli bu yoq endi ularning ishi. Mayli o'rganishsin-chi. Voy, Omon Sayidovich, axir biz jinoyatni Sarvinos. Yana tajangliging tutyaptimi? Mazkur ish bo'yicha yong'in chiqishi mumkin bo'lgan biron bir vosita topilmadi. Xo'sh, uy mustahkam qurilgan. Buni qarangki, jinoyat alomatlari hamda gumonlanuvchilar bor. Lekin jinoyat quroli yo'q-ku. Prokuratura qaysi ashyoviy dalilga tayanib gumonlanuvchilarni aybini bo'yniga qo'ymoqchi? To'g'ri, Abduvali, sog'lom fikrlayapsiz, Qoyil, sizdan umidimiz katta. Lekin biz hozir tezkor xodim sifatida ish bo'yicha ashyoviy dalillarni qidirishimiz kerak bo'ladi. Rostanam, agar Shermat yoki Norbibi Rasulovalar bu ishni amalga oshirgan bo'lsa, ular qachon, qaysi yo'l bilan uyga o't qo'ygan bo'lishi mumkin? Bilasmi, Sarvinoz, stajyor o'tir. Shermat yoki Norbibi Rasulova tomonidan
bu iş qilinganiga meni shubham bor. Bu bir. Ikkinchidan, nima sababdan yong'in uyni ichidan boshlangan? Keyin Rano, men shovqin sirondan uyg'onib ketdim deya. Haqiqatan ham shundaymi? Buni isbotlash kerak. Undan keyingi masala. Alanga juda ham tez olganiga qaraganda uy tashqari tomondan yoqib yuborilgandek bo'lyapti. Bilasizmi shuni? Eng asosiy masala. Qariyalar uyda bolalar borligini bilishgan-ku. Bu gapingiz ham to'g'ri. Uyning ichi to'laligicha yonib ketgan, deyarli hech qanday ashyoviy dalil ham qolmagan. Ha. Ehtimol bu Zebo Rasulovaning ishidir. Bu taxmin ham bor bizda. Lekin uni o'zini hozir yashab ketishi dargumon. Bu yerda yana bir masala bor. Rano Rasulova. Yong'in tugaganidan keyin uyg'ongan. Axir uy yonayotganda ham shovqin bo'lganligi aniq-ku. To'g'rimi? Ha. Yaxshi. Mantiqan to'g'ri. To'g'ri. Mayli, hozir bittadan qahva ichaylik-da, keyin voqea joyiga borib ashyoviy dalilni qidiramiz. Unday bo'lsa, bitta qahva ichamiz sizning qo'lingizdan. Abdulla. Labbay. Shu akizga bitta qahva damlab bering. Kimga? Boshlig'ingizga. Xo'p, bo'ladi. Bo'la qol.